hamda o'zini mehnatini o'sha gullarga qo'nish bilan ko'rsatadi. Tinim bilmaydi, bir kun yashasa-da tinimsiz harakatda bo'ladi. Endi biz mana bu o'zimizni osmonda parvoz qiladigan samolyotga o'xshatsak bo'ladi. Biz har bir qilgan ishimizni natijasini tepadan turib qaraymiz desak ham bo'ladi. Mana o'quvchilarimiz biror bir yutuqqa erishgan paytda boya aytib o'tganimdek, o'sha tepadan turib qaraymiz. Ya'ni o'sha o'quvchilar o'sha paytda oldimizda bo'lmaydi-ku. Yana inson qanchalik mashhur bo'lgan sari unga hayotda yashash oson bo'lmaydi. Chunki el nazariga bir tushganingizdan keyin o'sha nazardan qolmaslik uchun tinimsiz mehnat qilishingizga to'g'ri keladi. Va u tinimsiz mehnat harakatni zamirida mashaqqat yotibdi. Bu men aytmoqchi bo'lgan alloma xullas yupun julli kiyimda qo'lida aso bilan shaharlarni kezib yurarkan va ilmi bilan bir shaharga uzoq tura olmas ekanlar. Ay qizil guvalar, kalava, kasana, gazeta, kotiba, zilola, do'lana, deraza, vahima, vasila, bahona, hikoya, piyola, begona. Mana shunaqa so'zlar ishlatiladi. Vaqtga Komila opa, Noila ustoz, Komila ustoz. Dugona, Coca-Cola. Oho, boshqacha bo'lardi-ku Coca-Colada.